Assalomu alaykum. Dunyoda shunday zot borki, u hayotligida xuddi yoningda abadiy qoladigandek tuyuladi. U seni deb uyqusidan, vujudidan, orzularidan voz kechishga tayyor. Ammo evaziga hech qachon hech narsa so'ramaydi. Mavqeyinga, fe'l-atvoringa hech narsanga qaramay. U hamisha senga vafodor. Kunning, tunning qaysi bo'lagi bo'lmasin, uning eshiklari hamisha sen uchun ochiqdir. Bu onadir. Jonni jonsiz hech mavjudot onamga teng bo'la olmas. Jonni jonsiz hech mavjudot onamga teng bo'la. Ranoma Sharipova 1956-yil 20-yanvarda Xorazm viloyatining Xiva shahrida ziyoli oilada dunyoga kelgan. Oiladagi 3 nafar qizning o'rtanchasi bo'lgan Rano o'qituvchi bo'lishni orzu qilar edi. Ammo katta opasi arxitektura yo'nalishiga qiziqtirib qo'ygach, 1974-yil maktabni bitirib, Samarqand arxitektura institutiga sirtqi bo'limga o'qishga kiradi. 1975-2000-yillar oralig'ida Xiva shahar hokimiyati arxitektura bo'limida faoliyat olib borib, Xivaning ko'rkamligiga o'z hissasini qo'shgan. Olamga teng bo'lar, lekin olamga teng bo'lar, lekin olamga teng bo'lar, lekin onamga teng bo'la olmas. Biz bugun tarixiy maqollardan biri bo'lmuş Xiva shahrining ko'rkiga hissa qo'shgan Rano Masharipova haqlarida suhbatlashish uchun bir guruh mehmonlar taklif qilganmiz. Tibbiyot fanlari doktori professor Zamiraxonim Halimova, Surayoxon Abdalniyazova, Rano Masharipovaning qizlari, Bekbergan Rahimov, qahramonimizning nabiralari, Surayoxonimning o'g'illari. Xush kelibsizlar. Rahmat. Sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Mana Surayoxon, Bekbergan, mana shu oilaning yaqinlari. Lekin Zamira opa, siz ham salkam 20 yildan oshiq bu oilani bilaman dedingiz suhbatimiz avvalida. Va qahramonimizni Rano Masharipovani qanday yaqinliklari bor sizga? Ko'rsatuvimiz Sog'inch deb nomlangan ekan. Bu sog'inch ota-onalarimizga bag'ishlangan sog'inch. Ota-ona sog'inchi nafaqat ularni hayotliklarida, balki ular yo'qliklarida ham juda ko'proq o'rtaydi. Kuchli sog'inch bo'lib hech qachon etadi vaqt mana shu sog'inchni yengillashtiradi. Vaqt davolaydi deydi, lekin vaqt o'tgan sari bu sog'inch yanada ham kuchayib ketaverar ekan. O'z boshimdan o'tib mana shuni aytishga jazm qildim. Ma'lumki, meni bu oila bilan juda ko'p narsa bog'laydi. Mana Rano opam, Rano opamning oilalari, mana yakta yagona qizlari Surayyo bilan opa singil tutinganmiz. Mana Bekberganni kichkinaligidan juda bilaman. Hamma bu oilani eng yaxshi kunlari ham, yomon kunlari bo'lmasin-ku, lekin yomon kunlarini ham birga bo'lganman. Nima bunga sabab bo'lgan? Birinchidan, ma'lumki, bizani dunyoga qarashlarimiz oilaviy. Masalan, mana shu Rano opamni men boshida birinchi marta ko'rganimda, voy oyimga o'xshar ekan siz Rano opa deganman. Rano opa shunaqa jasur va irodali ayol. Ular nafaqat tashqi qiyofalar va ichki dunyolar jihatdan ham oyimga o'xshab ketardilar. Surayyo xonim, onangiz Qurbonboy hoji ota bilan otangiz bilan birgalikda 4 nafar farzandni dunyoga keltirib, voyaga yetkazishdi. Hammalaringiz oliy ma'lumotli. Siz 9 farzand, qiz, yagona qiz, 3 nafar ukangiz bor.
ta'lim tarbiyaga shunchalar katta urg'u berishgan ekanki, hozir mana turli sohalarda mamlakat rivojiga hissa qo'shib kelyapsizlar. Ota-ona hayotligida inson o qadar ularni qadrini his qilmaydi deyishadi. Shu gap rostmi? Ota-onani bor payti bu eng boy payting bo'lar ekan. Hozir mana hamma narsam ilgari qanaqa bo'lsa shunaqa davom etyapti. Allohimga beadad shukrlar bo'lsin kim. Lekin baribir shu ona mehri yetishmayapti. Va onani bitta shirin so'zini hech kim bosa olmas ekan. Ular vafotidan keyin dugonalari, do'st-yorlari, barcha ko'pchilik onamni juda ham kamtarin, sof til, mehribon, ular tengsiz ayol ekanliklarini ulardan eshitdim va lol bo'lib qoldim. Bilardim, lekin bu darajada shunaqa onalar farzandi ekanligimdan juda ham faxrlandim. Onangiz o'qituvchi bo'lishni orzu qilgan ekanlar avvalo biz buni ko'rsatuvimiz avvalida tomoshabinlarga aytib o'tdik. Va eng yaqin dugonalari ham o'qituvchi Zevarjon Yusupova bo'lgan ekanlar. Hozir ular biz bilan ijtimoiy tarmoq orqali bog'landilar. Intervyuni tomosha qilib, so'ng suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Rana abi ishonchli do'st edi. Ishonchli bo'lish ham har kimning qo'lidan kelavermaydi. Mana farzandlar uchun eng ishonchli insonlar bu ota-onasi hisoblanadi. O'zini dardlarini, o'zini sirlarini ota-onalariga ishonib aytadilar. Lekin men shu ishonib shu Rana abiga o'zimni dardlarimni, biror bir maslahatli ishlarimni Rana abi bilan bemalol maslahatlasha olar edim. U o'zini fikri bilan, maslahati bilan menga buni javob meni qanoatlantirar edi. Menga ruhiy ozuqa berar edi. Men yengil tortar edim. Shuning uchun ham u ishonchli do'st edi. Onamlar faqat bir narsani nasihat qilar edilar. Sen shunday inson bo'lginki, o'g'lim yo qizim, senga hamma havas qilsin. Ertaga senga rahmat desinlar. Ular kamtarlik hislatini juda ham ulug'lar edilar. Insonni kamtarligi keyin eng asosiy olgan tarbiyasi odobi ustun turadi deb bizlarga ta'kidlar edilar. Surayoxon, onajoningiz Ranoxon opa professional sportchi bo'lgan ekanlar, sog'lom turmush tarziga rioya qilgan ekanlar. Bu qanchalar rost? To'ppa-to'g'ri 5-6 sinfdagi paytligidan stol tennisiga qatnashganlar. Albatta ular viloyat, respublika bosqichlarida, olimpiadalarda qatnashib, sovrinli birinchi o'rinlarni olganlar. Yana bizga ijtimoiy tarmoqlar orqali Xiva shahar sportni rivojlantirish bo'limi boshlig'i Rustam Xo'jayev, Rano Masharipovani trenerlari, murabbiylari intervyularini yo'llaganlar, biz birgalikda tomosha qilsak. Respublika musobaqalari Toshkentda, Buxoroda, Andijonda, Namanganda o'tkazilgan musobaqalarda g'olib bo'lib, chempion bo'ldi. Ranoxon chempion degan maqola bilan gazetalarda chop etildi. Ranobi o'zi past fe'l, xush fe'l, bir tirishqoq, do'stiga mehribon ayol edi. Uni yaxshi xislatlarini bizlar hozircha yosh sportchilarga aytib kelamiz. U ko'p sportchilar uchun bir namuna, o'rnak bo'lib yuradi. O'g'it berardilar. Insonda bilkiki qalb go'zal bo'lishi kerak. Birinchi o'rinda qalb go'zalligi bilan men insonga baho beraman. U boshqa narsa bilan emas, mol dunyo bilan, boshqa narsa bilan o'lchanmaydi. Inson qadri faqat qalb go'zalligi bilan o'lchanadi deb hammamizga, farzandlarga o'sha narsani bizada nima desam ekan, shiordek, oilangiz shioridek. Shiori deb shunaqa qilib nasihat o'g'itlar qilardilar. Shiriyatgam ixlosmat inson edilar. O'zlari bo'sh paytlarida masalan menga, ukamlarga hammaga atab she'rlar bitganlar. Surayyo yulduzday chaqnab turgaysan,
Umring uzun bo'lib baxtli bo'lgaysan. Rahmat desin senga har ko'rgan inson, albatta qizginam, baxtli bo'lgaysan. Yo'ling ochiq bo'lsin, ushalsin orzuing, yoningda omad yurib davron surgaysan. Siz to'ng'ich nabirasiz. To'ng'ich nabirasiz va hozirgi kunda to'ng'ich farzandingizga Ranoxon deb ism qo'yibsizlar. Bu jonim haqlarida to'xtaladigan bo'lsak, to'lqinlanmasdan, inson ta'sirlanmasdan ilojimiz yo'q. Chunki ularning har bir bosib o'tgan hayot izlari, har bir bizga bergan o'g'itlari bu olamlarga tatiydigan ibratomuz hayot kechirdilar. Biz ularni ismlari barhayot bo'lishligi uchun, doim xonadonimizda jaranglab turishligi uchun qizimizga Ranoxon deb ism qo'ydik. Ular qizimizning ismlarini aytganimizda doim bu jonimlar ko'z oldimizda gavdalanishadi. Chunki ularning qarab turishlari, bizlarga murojaatlari bir umrga menimcha hayolimizdan, qalbimizdan ketmasa kerak. Bobomlarni hozirgi kunlarida onajonimizni vafotlaridan keyin bir haftada ikki marotaba qabrlarni ziyorat qilishlarini aytishlikni o'zimga lozim deb topdim. Qanaqa kun bo'lishidan qat'iy nazar, sovuqmi, issiqmi? Issiq, sovuq yoki uzoqda bo'lib qoladilarmi? Safarda bo'lib qoladilarmi? Ularni ziyoratlarga doim shoshadilar. Chunki shunga arziydigan inson edi bo'ying degan holatda bizga doim eslatadilar. Ularni matonati, ularni dunyo qarashlari, bizlarga beradigan har bir nasihatlari, bizlar xato qilsak, chiroyli uslubda bizlarni to'g'ri yo'lga boshlashlari hozirgacha ko'z oldimda gavdalanadi. Ularni mehri, ularni bizga bo'lgan shafqati uncha-muncha insonda topilmaydigan alohida xislatlar edi. Mana hozir kichkina Ranoxonni voyaga yetkazyapsizlar. Siz bu joningizdagi qanday xislatlarni o'zingizni qizingizda bo'lishini istaysiz? Avvalambor bu jonimdagi jamiyki xislatlarni, yaxshi xislatlarini bo'lishini xohlayman, lekin alohida qalblaridagi mehr, o'zgalar dardi bilan yashashlari, o'zlarini farzandlariga baxshida qilganliklari, doim farzandlar uchun yashashliklarini alohida bo'lishini shubhasizchamda xohlagan bo'lar edim. Chunki biz bu jonimizda shunday hislatlarni ko'rib katta bo'ldik. Mana hozir Bek aytibdi, bobom haftada 2 marta boradilar, lekin bu 2 yil har kuni ertalab o'sha ularni hayotlari qabrni ziyorat qilishdan boshlangan edi, to'g'rimi? Hozirgi kunda haqiqatda ular juda katta hurmatga, tahsinga, hayotlardan keyin mana shunday hurmatlarga sazovor ayol bo'lganlar. Rahmat, Surayyo xonim. Mana siz oilada yagona qizsiz. Onangizdagi hamma xislatlar sizga o'tganmi? Bilmasam, meni menimcha endi buni mana atrofimdagi do'stlarim, yaqinlarim baho bersa kerak. Lekin o'zingiz qanday harakat qilasiz? Men shunga shunaqanga harakat qilamanki, voy, tanimagan bo'lsalar ham uchratib qolsalar, shunaqa paytda oyinga o'xshar ekansan, shu Rano opani qizimisan desalar, shuni o'zi bas deb o'ylayman. Bu jonim hovlilariga mehmonga borganimda ovqat tayyor bo'lganida meni chaqirib turib, "Bolamki, mana shu ovqatlardan mana bu mahallamizda qari qariyalar bor, duosi qabul bo'ladigan insonlar bor. O'shalarga olib bor" deb doim jo'natardilar. Bag'ri keng bo'lgan ekanlar, bizda yana bir intervyu bor. Faxriy o'qituvchi Rahima xonim Tangriberganova Xorazmdan o'z intervyularini yo'llaganlar. Birgalikda tomosha qilamiz. Inson dunyoga kelar ekan, aldığına köp maqsadlarını qoyardı, intilərdi. Rena bir şu maqsadlarını həmməsinə yetkən. Çünki həmmə həvəs qıladığın fərzəndləri var. Həmmə həvəs qıladığın nəbirələri var. İyizi öçkənməz. Nurli həyat keçirdi desək, mübalağa bu midir.
U mektepte kemterliki, elaçılıkı, her tamamlama yitik insan ekerlikini hemmemize namayan kılan, hemmemiz hürmet kılar edik, hemmemiz yakşı görer edik. Ren abiyi hemmeye yakşılık kılgan ve yakşılık görgen, bize Ren abi hakkında gep gitken de eşitip, sövünüp gittim. Keçesi bilenem, heyecanlanıp, yadıma düşüp, nettim. Bugün günde min bu canımın simasını özüm için en kadirli, en aziz bulgen ana canımda köreme. Onların her bir hisletleri huddu tekrar bulu etken de tüyledi. Baktığımız ki ana canımız sağ bulusun. Bütün analar sağ bulusun. Özbekistan halk artisti, Özbekistan bülbülü Ağabey Sabirov'nu anam geteyim bula almaz degen eşülelerden iki kubliyetini hırgaya kılıp beremen hazır. Bu hem analarımız için. Menin için heç bir zat anam geteyim bula almaz. Canlı cansız heç mevcudat anam getin bula olmaz. Alem getin bular belki, alem getin bular belki, alem getin bular belki, anam getin bula olmaz. Hatta parsan başka tozlar ana ularda armon bo'lmaganlar. Armonni yo'q deb o'ylayman, chunki hammamizdan o'zi xotirjam bo'lganlar. Ular nabiralar ko'rdilar. Mana o'g'limni to'ylarida ham xudoga shukr qatnashdilar. Yo'q, menimcha ularda armonlar bo'lmagan. Haqiqatda ularning oilalari har bitta farzand bilan ota-onasi faxrlansa bo'ladigan farzandlarni yetishtirishgan. Qaysi bir mana 3 ta o'g'illari, tog'day o'g'illari haqiqatan anaqa keng yelkali mana shu nimaga qarayman har gal o'zbek bergan zabardast alpomish alpomish shunaqa baquvvat yigitlar ham tashqi tomon tashqi jihatdan ham ichki dunyosi go'zal farzandlarni yetishtirish butun hayotini shunga bag'ishlash har doim hech qachon men o'ylaymanki haqiqatan armonlari bo'lmasa kerak. Endi armonsiz dunyo bo'lmaydi deganda shunchalik kuchli ayolni baribir qanaqadir nimalari bo'lgan bo'lsa ham hech qachon bitta farzandim shuni yetmagan bo'lishlari ham mumkin. Bilmagan bo'lishlari bo'lishi mumkin. Hozir ahamiyat beryapman. Suhbatimiz qandaydir baribir bir ko'tarinki ruhda o'tyapti. Demak, Rano xonim ham xushchaqchaq bo'lganlar, davralarini to'ldirib yurganlar. Mana qo'shnilar, oddiy bir qo'shnilar davrasida men yo'qda bo'lib qolardim. O'shanda Rano opam bo'lganda davramiz fayzga to'ladi. Ular bo'lmasa o'zi bizani o'tirishmamiz hisob bo'lmaydi. Davramiz qizimaydi deb aytardilar. Ular kelmagan paytlarda ham kutib o'tirishardi. Ularni o'rinlari alohida bo'lib bo'shab turardi. Shu joyga hech kim o'tirmasdi. Shu faqat bo'sh qolib, keyin ularni o'tkazib qo'yishardi. Qarindoshlar orasida, qo'shnilar orasida keling, Ranopani o'rnilariga siz keling deb chaqirishyaptimi sizni, Surayxon? Albatta, bu tez-tez bo'lib turgan jarayon. Men har borganimda meni ko'rsin, ko'rmasinlar
otamlarga, bu kelinlarga, ukamlarni ko'rib, albatta gohida o'zimga nomerlarini bilsalar, albatta chaqirib siz Ranopamni o'rniga albatta keling, kutamiz deb takliflar juda ham ko'p bo'lishadi. Endi baribir onamni o'rni bo'lakcha, boshqacha deb o'ylayman. Albatta, onalarni o'rnini hech kim hech qachon bosa olmaydi. Mana shu onam vafotlaridan keyin onam bilan sirlashadigan gaplarimni, onamga aytadigan gaplarim, so'zlarim, dardimni hamma maslahat, hayotda bo'ladigan hamma narsani faqat Zaynopamdan so'rab, birgalikda maslahat qilib kelmoqdaman. Aytmoqchiman, onam o'tganlardan keyin ham mana shu Zaynopam bilan meni onam o'rnini bosadilar desam mubolag'a bo'lmaydi, albatta. Ularni juda ham hurmat qilaman. Rahmat. Bu qalbimdagi chin gaplarim to'g'risi. Albatta, bunaqa yaqin insonni bo'lishi hayotda juda muhim. Otajonim, endi baxtimizga sog'omon bo'lsinlar, umrlari uzoq bo'lsin. Bizani baxtimizga shu otajonim davlatim, jonu jahonim siz. Bir nima shu qalbimdagi gaplarimni aytmoqchiman. Shu otajonim baxtimizga sog'omon bo'ling. 100 yoshlarga kirib mana shu farzandlar, nevara, evaralarni rohatini ko'rib yurish sizga nasib qilsin. Biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. O'tganlaridan keyin mana 4 yil bo'libdiki, Qur'onboy aka hali o'zlari bolalari bilan yashaydilar. Endi farzandlar hammasi anaqada ham bor, hadislarda keltirilgan. Ular ada sizni bir o'ylantirib qo'yilik, sizga yoningizga bir ham fikr, ham dard kerak deb aytishganda, mana shular o'zim vrach sifatida ham ularga aytganman, har gal kelganda yum-yum yig'lagan erkakni ayoldan keyin kamdan-kam ko'rasiz. Shunaqa yum-yum yig'laydilar, har gal ularni tinchlantirishga harakat qilaman. Men aytsam, "Xo'p, nimaga shu xohlamaysiz? Men o'sha ayolim oyoq bosgan ostonaga boshqa ayolni o'sha anaqa kirishni xohlamayman. Uni ruhi pokini poymol etishda tuyuladi" deb aytadilar har gal. Onalar haqida soatlab, kunlab gaplashish mumkin, lekin vaqtimiz biroz chegaralangan. Biz Rano Masharipova timsolida barcha onalarga ta'zimdamiz. Onalarning umrlari uzoq bo'lsin. O'tganlarning oxiratlari obod bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin. Otangizning umrlari uzoq bo'lsin sizlarning baxtingizga. O'ylaymanki, sizlar timsolingizda nabiralar, mana kichkina Ranoxon katta bo'lyapti. Onalar hamisha barhayot bo'ladi. Kelganingiz uchun tashakkur deymiz. Yana bir bor xush kelibsiz. Rahmat. Rahmat. Biz bugun arxitektor, ona, rafiqa, buvijon Rano Masharipova timsolida barcha onalarga ta'zimdamiz. Volidangizni imkon qadar hayot vaqtida qadrlang. Toki sog'inch hissi sizni o'rtayvermasin. Ammo baribir onalarni sog'inaverasiz. Onani o'rnini hech kim hech qachon bosa olmaydi. O'zingiz, yaqinlaringiz, ota-onangizni asrang.